zamonaviylik va tarixiy jozibadorlik uyg'unligi tobora yangicha qiyofada namoyon bo'layotgan megapolis Toshkentni yanada obod va ko'rkam shaharga aylantirishdek ezgu maqsadlarda ustuvorlik kasb etadi. Shayxontohur tumanida ham qator nodir ko'hna obidalar mavjud bo'lib, 14-asr yodgorligi hisoblangan Suzuk ota maqbarasi shulardan biridir. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev muborak kunlar arafasida Shayxontohur tumaniga tashrifini mazkur qadamjoni ziyorat qilishdan boshladi. Mahalla ichida joylashgan ushbu obida atrofida yana bir nechta ko'hna inshootlar o'rin olgan. Mamlakatimiz rahbari ularni ko'zdan kechirib, keyingi yillarda ta'mirdan chiqarilgan masjidda ham bo'ldi. Muloqotda bunday xayrli amallarning mazmun mohiyati va ahamiyati haqida atroflicha so'z yuritildi. Bu avvalo Toshkent shahri, jumladan Shayxontohur tumani infratuzilmasini tubdan takomillashtirish, muqaddas qadamjolarni obod qilishni ko'zda tutsa, yana bir muhim va o'ta dolzarb tomoni shundaki, dunyoning turli nuqtalarida islom dini niqobi ostida sodir etilayotgan xunrezliklar bugungi globallashuv sharoitida tahdid va xatarlar ortib borayotgan bir paytda ma'rifat, yaxshilik va ezgulikka yo'g'rilgan dinimizning asl mohiyatini targ'ib etish, ayniqsa yoshlarimizni azaliy qadriyatlarimiz, aqidalarimizga hurmat ruhida tarbiyalashdagi ta'sirini oshirishdan iborat, dedi davlatimiz rahbari. Shu yerning o'zida prezidentimizga Suzuk ota maqbarasi joylashgan 6,5 gektarlik hududda barpo etilishi mo'ljallangan majmua loyihasi haqida ma'lumot berildi. Bu qadamjo nafaqat poytaxtimiz, balki butun mamlakatimizdagi eng obod maskanlardan biriga aylanishi lozim, dedi Shavkat Mirziyoyev. Davlatimiz rahbari o'z fikrini davom ettirib, Suzuk ota o'z davrining yetuk olimi bo'lgani bilan birga katta hunarmand sifatida ham shuhrat qozonganini inobatga olib, kompleksda hunarmandlar markazini tashkil qilish va hunarmand aholining faoliyat ko'rsatishi hamda istiqomat qilishga keng imkoniyatlar muhayyo qilish lozimligini ta'kidladi. Bu joy kechalari ham yop-yorug', ma'naviy quvvat, ruhiy madad beradigan, sayyohlar kelsa havas qilib ketadigan dargoh bo'lishi darkor. Ishonchim komilki, dedi prezidentimiz, muborak kunlar arafasida qilayotgan sof niyat va amallarimiz albatta o'z ijobatini topadi. Bundan Amir Temur, Ahmad Yassaviy, Suzuk ota singari bobolarimiz ruhlari ham shod bo'ladi. Inson ehtiyoji uchun zarur bo'lgan issiqlik, tabiiy gaz va elektr energiyani tejash, muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish bugun eng dolzarb masalalardandir. Prezident Shavkat Mirziyoyev tumandagi bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari bilan tanishish asnosida Toshkent issiqlik markazi aksiyadorlik jamiyatiga qarashli 3-issiqlik markazida ham bo'ldi. Davlatimiz rahbariga dastlab mazkur issiqlik markazi, uning bugungi kundagi ahvoli haqida ma'lumot berildi. Qayd etilganidek, Toshkent shahrida ayni damda ana shunday 10 ta qozonxona mavjud bo'lib, ularning aksariyati 70-80-yillarda qurilgan. Bugungi kunga kelib esa qozonxonalar uskunalari va tarmoqlar texnik va ma'naviy eskirgani, markaziy qozonxonalar iste'molchilardan uzoq masofada joylashganligi sababli issiqlik yetkazib berishda ayrim muammolar yuzaga kelmoqda. Shu bois Shavkat Mirziyoyevga yangi, zamonaviy ko'rinishdagi lokal qozonxonalar va kogeneratsion qurilmalar, ularning iqtisodiy tejamkorligi haqida so'zlab berildi. Shu yerning o'zida Shayxontohur tumanida iqtisodiy va ijtimoiy sohalarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan istiqbolli loyihalar haqida ham ma'lumot berildi. Bugungi kunda tumanda jami 29 ta bo'sh turgan obyekt mavjud bo'lib, endilikda ularda va yana qo'shimcha tarzda boshqa hududlarda 145 ta yangi korxona faoliyat boshlaydi. Natijada 2400 dan ziyod yangi ish o'rni vujudga keladi. Ular yengil sanoat, farmatsevtika, dori vositalari ishlab chiqarish, mehmonxona va xizmat ko'rsatish, non, qandolat va qurilish mahsulotlari, charm poyabzal ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonalardir. Bu loyihalar eng avvalo aholi farovonligiga xizmat qiladi. Shuning uchun, dedi prezidentimiz, har bir loyihani sifatli va o'z vaqtida amalga oshirishga alohida e'tibor berish kerak. Davlatimiz rahbari loyihalarning ahamiyati haqida to'xtalar ekan, ularning har birini sifatli etib, o'z vaqtida ham mablag'ning, ham imkoniyatning mavjudligini inobatga oladigan bo'lsak, undan oldin ham ishga tushirish kerakligini alohida ta'kidladi. Bugungi kunda barchamizning ishga, mehnatga bo'lgan munosabatimiz tubdan o'zgardi. Odamlar shunga hamohang, zamonaviy sharoitlarda, so'lim go'shalarda, obod va ozoda istirohat bog'larida madaniy hordiq chiqarishga haqli. Toshkentning megapolis shaharga aylanib borayotganini, aholi sonining o'sishini inobatga oladigan bo'lsak, yashil hududlarni ko'paytirish har tomonlama foydali ekanligi ko'zga tashlanadi. Shayxontohur tumani Ibn Sino 2-mavze, Beltepa va Jararix ko'chalari kesishmasida mana shunday zamonaviy sharoitlarga ega Markaziy Osiyoda yagona hisoblangan ko'ngilochar istirohat bog'i bunyod etilyapti.
Prezidentimizga bu yerda quriladigan bog' imkoniyatlari xususida batafsil ma'lumotlar berildi. Qayd etilganidek, 10 gektar hududni egallaydigan mazkur bog' konsepsiyasida milliy me'morchilik an'analari va zamonaviy shaharsozlik talablari uyg'unligiga alohida e'tibor qaratilgan. Bog'ning yana bir o'ziga xos tomoni shundaki, u nafaqat bahorda, yozda, balki yil 12 oy aholiga xizmat ko'rsatishga ixtisoslashgan. Attraksionlar soni esa qariyb 200 tani tashkil qiladi. Bog' hududiga quyosh energiyasi yordamida ishlaydigan yoritish ustunlari va dam oluvchilarning elektron qurilmalarini quvvatlantiruvchi maxsus o'rindiqlar, zamonaviy soyabonlar o'rnatiladi. Qurilish ishlari 2 yilga mo'ljallangan bo'lib, birinchi bosqichda 18 million dollar, ikkinchi bosqichda 22 million dollar mablag' o'zlashtirilishi ko'zda tutilgan. Yakunda esa 350 kishi doimiy ish bilan ta'minlanadi. Davlatimiz rahbari bog' loyihasi bilan tanishar ekan, mazkur maskan poytaxtimiz aholisi va mehmonlarining eng sevimli dargohlaridan biri bo'lishi kerakligini, odamlar hordiq chiqarishi uchun barcha zarur qulayliklar, atrof muhit musaffoligini ta'minlaydigan infratuzilma barpo etish lozimligini ta'kidladi. Loyihalar tanishuvida aholining madaniy hordiq chiqarishi, dam olishini ta'minlash, ilmiy muassasalar, sport komplekslarini bunyod etish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Shu bois bu yerda nafaqat Shayxontohur tumanida, balki Toshkent shahrining turli nuqtalarida amalga oshiriladigan yirik ilmiy-ijtimoiy loyihalar taqdimotiga ham e'tibor qaratildi. Prezidentimizning shu yil 21 aprel kuni Olmazor tumanida amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar bilan tanishish chog'ida bildirgan ko'rsatmalariga muvofiq, poytaxtimizda bunyod etiladigan Qoraqamish istirohat bog'i, eski shahar savdo markazi, ko'p qavatli turar joylar, talabalar shaharchasida qad ko'taradigan milliy ilmiy-ma'rifiy markaz, Hastimon majmuasi yonida quriladigan Islom madaniyati markazi loyihalari yanada takomillashtirildi. Shu bilan birga poytaxtimizdagi Islom Karimov ko'chasida 3,5 ming o'rinli universal sport saroyi, Maxtumquli ko'chasida Ashxobod bog'i, Shayxontohur tumanida zamonaviy savdo markazi, Shoirlar xiyobonida O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi binolarini qurish bo'yicha loyihalar ishlab chiqildi. Ularga e'tibor qaratadigan bo'lsak, kelajakda poytaxtimizning eski shahar qismida ham katta o'zgarishlar bo'ladi. Shuningdek, bugun tuman faollari, mutasaddilar, vazirlik va idoralar rahbarlari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Davlatimiz rahbari avvalo tumanning ijtimoiy-iqtisodiy rivojiga oid barcha jihatlarga to'xtalib, bu boradagi erishilgan natijalar hali qoniqarli darajada emasligini qayd etdi. Sohalardagi muammolar ildizi yuzasidan tanqidiy, tahliliy mulohazalarini bildirdi. Ma'lumki, Shayxontohur Toshkent shahridagi eng yirik tumanlardan biri, biroq uning sanoat salohiyatidan to'liq foydalanilmayapti. Joriy yilning birinchi choragida hududiy korxonalar tomonidan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish prognozi bajarilmagan. Shu yilning o'tgan 4 oyida sanoatni investitsiyaviy o'zlashtirish rejasi atiga 9% ga bajarilgan. Xususan, qariyb 7 milliard so'mlik elektrotexnika mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha qo'shma loyiha amalga oshirilmagan. Tuman mutasaddilari bu borada biror bir chora ko'rmagan. Tumanda o'tkazilgan o'rganish natijalariga ko'ra 29 ta foydalanilmayotgan bino va inshootlar aniqlangan. Shuningdek, so'nggi 2 yilda qurilishi tugallanmagan 15 ta bino mavjud. Davlatimiz rahbari tuman iqtisodiy ko'rsatkichlarini oshirish bilan bog'liq tegishli tavsiyalarini bildirdi. Yig'ilish davomida 2017-2018 yillarda tumanni iqtisodiy, ijtimoiy rivojlantirish, eksport salohiyatini yuksaltirish bo'yicha manzilli dasturlarni ishlab chiqish, yangi ish o'rinlari yaratish, yoshlarning bandligini ta'minlash, pirovard natijada aholining turmush farovonligini oshirish bilan bog'liq yana ko'plab masalalar ko'rib chiqildi. Ertaga